Aslida ko'p narsani orzu qilib yuboramiz hayotimizda. Katta katta narsalarni nimaga bo'lmayapti manda, nega falonchida bo'lyapti, manda emas deymiz. Yo hayotdan doim xomush tabassum qilishni bilmaymiz, xafagarchilikda yashaymiz yoki doimiy yig'lab, doimiy nimanidir o'ylab yashaymizda. Elementar narsalarda hozir taomim bor, yeyotgan ovqatim bor, menda elementar yashayotgan hududim bor, farzandlarim bor, bor bo'lsa yana yaxshi, yo'q bo'lsa ham yomon emas degan ma'nodada, yoki mani sevadigan insonlarim bor, man kim uchundir kerakman degan holat bo'lmaydida, inson moddiyatga intilaveradi. Yo'q, manga mashina kerak, mani Sparkim bor, но man BYD xohlayapman. Nima uchun pismadonchida BYD bor, manda yo'q? Yoki nega falonchi mana bunaqa zo'r yashaydi, man emas? Va o'tirib shuni ustida azob chekishni boshlaydi ayollar. Va bunaqa ayollar ko'p. Man aynan shuning uchun aytyapman, magnit ayol bo'lish uchun bizda avvalambor birinchi o'rinda shukronalik juda yuqori bo'lishi kerak. Bu nihoyatda muhim.